To'g'risini ayt, qancha yurgan? 43 ming. 43 ming o'ziniki halolmi? Ha? Краска si yo'qmi? Orqa крыло sida пятно chasi. Qaysi крыло da, aka? Bitta shiyda пятно si bor ekan. Narxi nechi pul, aka? 5,5 deyapmiz, kelishtiramiz. Arzon emas mashina. Lekin buni hamma ham olmaydi. Qiziqqan aka ukalarimiz uchun antikvar mashincha bitta обзор qilaylik. Aka, bugun ish bo'ldi, endi bitta tushing, bitta video olaylik. Mana bu salonchasiga qaranglar, salonchasiga. Akani ishtoni bilan bir xil отпускан. Ko'rsating. Orqalarni ko'rsating, orqalarni. Orqalarni holati juda ham zo'r holatda. Yili necha yil, aka? 86. Yili 86. Mandan ham katta ekan moshin. Mana motorlar holati. Qancha turgan bu, aka? 40 yil. 40 yil haydamadingmi? 36. Salonlari ham заводской. Ko'rsatingizmi, operator? Mabodo kimda kim qiziqish bo'lsa, uka nomerini qo'yib ketamiz. Bemalol aloqaga chiqishlari mumkin. To'g'rimi? Kelishtirib berasan, ha? Ha? Kelishtiramiz. Kelishamiz deb qo'ling bilan bunday qil. Kelishamiz, zo'r. Ana.